Man keldim. Ya hech kimni ko'rmayapman. Yosh bolalar qanaqadir kishi. Qani u qiz? Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. U qiz allaqachon kelgan. Qora ko'ylakda. Ismi Pari. Pari? Ha, man Pariman. Hozir bir minut. Oy, qanaqa qiz topdinglar menga? Shu qizga ham uylanamanmi? Sekinroq gapir, xafa bo'ladi. Mani ko'nglimni kim o'ylaydi? Ahvolini qarang. Xafa bo'lsa bo'lar. Oshna og'anim oldida nima degan odam bo'laman? Uylanmayman man bu qizga. Bo'ldi, men o'zim topaman.